assalomu alaykum qadrli youtube ishqivozlar va chorva ishqivozlar va qoraquloq qo'ylarga ishqiboz bo'lgan akalarimizga bu videoroligimiz yoqadi degan umiddamiz videoroligimiz yoqsa bitta bitta like bosib e, bitta bitta like bosib kanalimizga obuna bo'lasizlar so degan umiddamiz xo'sh bugungi videoroligimizda telegramdan kelib tushgan video bilan davom ettiramiz videoroligimizda qoraquloq qo'ylar bo'z varianti xo'sh hammasidan bor-bir bo'z ikkita tuqqan uchta tuqqan qo'ylarimizni hammasidan bor, de, bor, yam, bor. Kuyuş, büssek, lopdu, hazırda, bu yerda e'tibadani zo'rroq qo'ylarimiz hammasini e'tibodani zo'rroq haqiqiy sorlari ham bor orasida hisorlarini ham ko'rsatamiz duragaylari ham bor xo'sh qo'ylarimizni narx navosiga keladigan bo'lsak narx navosi bug'o'z qo'ylarimiz ikki yarim million so'mdan narx aytilyapti barisi hozirda bu yerdagilar ikki yarim million so'mdan narx aytilyapti birinchi qorin ikkinchi qorin bug'o'z qo'ylarimiz hammasi yelin qilib kelgan bu qo'ylarimizni demak e'tibordan nizar qo'ylarimiz keyingilari ham xuddi shunday birinchi qoringa ikkinchi qoringa bu'g'oz variant qo'ylarimiz bular ham hammasi bular ham yelin qilib kelgan mana haqqiy sorlari ham bor ko'ti ochiqlari xo'sh akalarimizga demak e, telefon nomerlari pisaniияga qoldiriladi barchalaringiz bar telefon qilishlaringiz mumkin kimga yoqsa agar ko'proq oladigan akalarimiz bo'lsa demak o'zbekiston bo'ylab dostavka ham qilib beramiz dedilar akamiz dastavka ham qilib beradi. hozir bularni ham narxi 2.5 million so'mdan narx aytilyapti hozira bog'z qo'ylarimiz hammasi bularni yelin qilib kelgan qo'ylarimiz orasida bitta kichkina rog'i bor mana shunisi ozgina kichkina qolgani hammasi yirik qo'ylarimizdan bular birinchi qorin ikkinchi qorin e'tibor qilasizlar birinchi qorin ikkinchi qorin qo'ylarimiz xo'sh 2 oy ikkita tug'adigan uchta tug'adigan qo'ylarimizdan avvalambor xudo bu buyog'i ichidagi narsani hech kim bilmaydi o'sha uchun xo'sh qoraquloq qo'ylarimiz 65-70% ikkita tug'adigan qo'ylarimiz bo'ladi hozirda buni isboti bilan ham ko'rsatib beramiz bularni isboti уже qolgan videomiz davomida oxirigacha ko'rsangizlar demak xo'sh bu qo'ylarimizni ikkita tuqqan uchta tuqqana ham bor uchta tuqqanni faqat ikkita bolasi o'lgan bitta bolasi bilan qolgan o'shani ham hozirda ko'rsatib o'tamiz ikkizak qo'ylarimizdan ular ham demak bu qo'ylarimizni ham ko'plari ekizak ekizak tug'ilgan qo'ylarimizdan xo'sh narx navolar bilan 2.5 million so'mdan adresimiz buxoro viloyati g'ijhduvon tumanida joylashgan bu qo'ylarimizni hammasini joylashgan joyi demak hozirda turgan joyi g'ijdvon tumanida Narxlar albatta kelishtirib beriladi bu aytilish narxi aytilish narxi 2.5 million so'm bu bug'o'z qo'ylarimiz hammasi yelin qilib kelgan akamiz. Aytishlar bo'yicha hammasi uje yelin qilib qo'lga ilinadigan darajaga uje yelin qilib kelgan qo'ylarimiz bilan hammasi mana qo'ylarimizga e'tibor qilinglar e'tibordani o'rtacha yaxshi desam bo'ladi bu qo'ylarimiz chunki shu masalan ko'p ham semiz bo'lsa bolasini mayda beradi o'rta ho'l bo'lsa bolasi normalni kattaroq yirikroq bo'la beradi bu qo'ylarimizdan hammasi o'rta badan qo'ylarimizdan demak qolganlariga o'tamiz qolganlari ham xuddi shunday bo'g'iz qo'ylarimizdan faqat bularni orasida mana shu ikkitasi sotilgan mana ikkita qizil quloq mana shu bir joyga turgani bular sotilganlari bular qolganlari hozirda sotuvda mana bular qolganlari hammasi sotuvda qaysilardir birinchi qoringa bo'g'iz qaysilardir ikkinchi qoringa bo'g'iz hammasi mana mana shu qo'ylarimiz mana shunday e, qo'ylar bilan akamiz ko'rsatib o'tiribdi mana shunday e, tayyor уже yelin qilib kelgan qo'ylarimiz bular xo'sh orasi bir oy bir yarim oy orasida qolmay уже tug'adigan qo'ylarimiz hammasi yetilib kelgan qo'ylarimizdan etibodanni aytib o'tdik o'rta badan e, ko'pham semiz ham emas oruq' ham emas o'rta badan qo'ylarimiz chunki e, semiz bo'lsa уже bolasini kichkinaroq berib e, bolasi ichiga yog' qatlami orasiga bolasi qisilib qoladi shuning uchun o'rta badan qo'ylarimizdan olsangizlar endi bu ham bir tavsiya o'rta badan qo'ylarimizdan olsangizlar anchagina e, bularni bolasi yirikroq bo'ladi ham e, normalni tug'iladi kattaroq bo'la beradi qo'ylarimizni uyog'ini boqishga o'zlaringiz boqib tursangizlar bolasiga ham yaxshiroq e'tibor qiladi demak bu qo'ylarimiz e e, e, ko'pisi ikkita e tug'adigan qo'ylarimizdan почти qanday desam sha oltmish besh yetmish yetmish besh foiz qo'ylarimiz bunaqa qoraquloq qo'ylarimiz o'zimizni местный buxoro qo'ylarimiz ikkita tug'adigan qo'ylarimiz bo'ladi bular hammasidan endi ba'zisi masalan net net bitta bitta tug'adigani bo'lmasa qolgan naadir foizi bularni ikkita tug'adigan qoraquloq qo'ylarimiz ko'pisi ikkita tugadigan qo'ylarmiz orasida qizil qo'yloq qo'ylarimiz ham bor faqat ikki donasi orasidan sotilgani ikki donasi bularni orasidan hozir boshiga videomiz o'rtalig'ida ko'rsatib o'tganimiz ikkita qo'yimiz demak sotilgan qolganlari hammasi sotuvda akamizga anchagina ko'proq o'zbekiston bo'yicha доставка bor narxlari kelishtiriladi aytilish narxi ikki yarim million so'm xo'sh videomiz davomini ko'rib borasizlar demak videomiz davomida xo'sh ikkita tug'gan uchta tug'gan qu'ylarni ham ko'rsatib o'tamiz ularni ham narx navosi bilan поi tanishtirib o'tamiz videolarimizni o'rtasida aytib o'taman videolarimiz yoqsa bitta bitta like bosib qo'llab quvvatlab turinglar chunki maksimalni bu videolarimiz tarqalsa qancha keng tarqalsa xosh quloq qo'ylarimiz anchagina ko'proq ketadi demak keyingisi mana bu ikkita tugadigan qo'ylarimizdan mana bunisi bittasi uchta tuqqan bittasi ikkizak qo'yimiz bular ikkalasi ikkizaq qo'yimiz ikkita baramiz birinchi qorin tug'ishi xo'sh bittasi uchta tuqqan mana bunisi ikkita tuqqani mana bu oldida turgan demak bitta bolasi urg'ochi urg'ochi bitta bolalisi demak bu uchta tuqqan qo'yimiz xo'sh uchta tuqqan qo'yimizni ikkitasi bolasi nobud bo'lgan bitta bola bilan qolgan hozirda narxi uch million so'm mana manau ikkita tuqqan ikkita bolali qo'yimiz demak bu uch yarim million so'm narx aytilyapti uch yarim million so'mga uch million so'm bu ham albatta kelishtirib beriladi narxlari anchagina o'tib beriladi bulardan ham ikkita tug'adigan uchta tug'adigan qo'ylarni isboti deganimiz mana shu mana shu qo'yimiz demak ikkita mana bunisi bitta bola bergan bitta bolasi hozir oldiganligi uchun bitta so'ra mana orqasiga e'tibor qilinglar orqalari ham anchagina e, yorma dumbaladan desak bo'ladi dumbalari yorma dumbaladan demak haqqiy sorlarni mana shu mana mana haqqiy sorisi xo'sh buni ham narxi kelishtirib beriladi xo'sh ikiak ikkizak ikkita bolasi bori demak uch yarim million so'm bitta bolasi bori uch million so'm o'sha bitta bolalisi ham demak uchta tuqqan qo'yimiz ikkitasi nobud bo'lgan bitta bolasi bilan hozirda qolgan demak uch million so'mga uch yarim million so'm demak narxi bunisini xo'sh keyingisiga o'tamiz mana bu qo'yimiz yirik quylarimizdan anchagina yirikroq qo'yimiz ikkita bolalisi mana ikkita bolasi oldida buni narxi hozirda 4 million so'm narx aytyapilar demak akamiz buni narxi 4 million so'm buni ham anchagina kelishtirib beramiz dedilar xo'sh telefon nomer opisania bo'ladi telefon qilasizlar narxlari kelishtirib beriladi mana qo'ymiz yirikligga e'tibor qilinglar yirikligi anchagina yirikroq yirikli tuqqaniga ko'p ham bo'lmagan 4 kun oralig'ida mana shu quyimiz mana shunday bolalarni anchagina yetiltirib qo'ygan demak qolgan qo'ylarimiz mana ular ham bog'oz variantidan ikkita tuqqan qo'yimiz bor bulari orasida ikkita tuqqan qo'yimiz 3,5 million so'm narx aytilibdi. qolganlari hammasi bog'oz variantdan bug'oz variantlari demak xo'sh bularni ham akamiz 2,5 million so'm bo'g'o'z variantlarini aytyaptilar Bularni faqat ikkita tuqqan qo'yimiz 3,5 million so'm narx aytilibdi. mana shuni bolasi mana oldiga turgan mana shu qo'yimizni bolasi bu ikkalasi ham demak bularni ham narxi kelishtirib beriladi Boshdan aytib o'taman bu'g'oz qo'ylarimiz bo'g'oz qo'ylarimiz barisi 2,5 million so'm ikkita tuqqan qo'ylarimiz bittasi uch yarim million so'm bittasi to'rt million so'm e'rtaga отдельной ko'rsatganimiz demak to'rt million so'mlik mana bunisi uch yarim million so'm keyin ikkinchisini ikkizagi demak ikkizak tuqqan qo'ylarimizdan degan ikkita baramiz yosh baramiz uni narxini uch million so'm narx akamiz demak uchta tuqqan qo'yimiz u ikkita barasi nobud bo'lgan bitta barasi bilan qolgan mana mana shu qo'yimiz demak mana shu qo'yimiz xo'sh bittasi ikkita tuqqan qo'yimiz uchta tuqqan qo'yimiz bitta bolasi nobud bo'lgan ikkinchisi bittasi bilan urg'ochi barrasi bilan oldiga ko'paysin varianti bilan demak o'zini oldiga qolgani demak buni narxi uch million so'm ikkita tuqqani uch yarim million so'm haqiqiy sor qylarga qiziquvchi akalarimiz bo'lsa demak akamizga telefon qilinglar narxlar albatta kelishtirib beriladi hammasini e, ko'proq oladigan odamga akamiz demak o'zbekiston bo'yicha dostavka ham qilib koyim, beramiz dedilar xo'sh to'lovlarga keladigan bo'lsak to'lovlar kartadan kartaga pul o'tkazish masalan uzoqroqdan akalarimiz bo'lsa pul uzatib sharoit e, qilib demak akalarimiz bo'lsa dastavka qilib yuborish uchun kartadan kartaga ok, akamizga telefon qilsangizlar kartadan kartaga pul ko'chirish yo'li bilan ham demak bo'ladi akamizni e, kartalariga pulniclick orqali ko'chirib bersangizlar demak quylarimiz e, uzatib yuboriladi barisi ko'proq oladigan akalarimizga demak o'zbekiston bo'yicha dastavka bor demak aksiyamiz hozircha davom etyapti ikki ming yigirma bir yigirma ikkinchi yilning to'qqizinchi yanvar kunigacha telegramdan kelib tushadigan barcha videolarni tekiniga chiqarib beramiz deganmiza tekiniga chiqarib beramiz mana shunaqa videolardan hozircha kelib turibdi mana shu videolarni hammasini chiqarib beramiz barchalaringizga yoqimli prosmotr tilayman mazza qilib tomosha qilinglar qora quloq qo'ylarimizni narxlari kelishtirib beriladi telefon qilasizlar akamizga bemalol olmz